بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إجس محمد ريم إمبراطر هراقلغا هدايت كيرغشكالرغ سلامتلك بولسن. من سنة إلهي دعوتك قلق تشلك كشاقرمان. الله من بطن إنسانيات كيلجي قلبي بارد إسلام نقبول قلسان نجات تبسان. Aytishki Arabistonda yangi payg'ambar chiqqanmish. Bo'cha, o'zini olamni qutqarmoqchi bo'lgan Ion salchiman deb o'ylayapti shekilli. مصر حاكم مقوقسكا الله نين إلسى محمدان هر شاهي كسراغا إسلامي كلسان الله سنگي كي برابر عجر برور اگر باش تاتسان او حال ده بطن مجوسيلر گناه بوينينگ ده بولد Ey yavvayı sahrayı, senden tirakili kelyaptık o farslarına özünge boysundur mahçı mısan? Muhammed, Kudanin elçisi dipti mi? Onge bunday hukunu kim verdi? Allah alemge uzatını rahmet kılıp yubardı. Filmko International mahsuloti. Risolat. Bosh rollarda Abzorida Anthony Quinn. Kin rolida Irren Papas. Abu Sufyan rolida Michael Ansara va boshqalar ishtirok etadilar. Montajchi John Bloom. Bastakor Morris Yar. Operator Jack Hildyard. Ssenariy muallifi H.A.L. Craig. Prodyuser va rejissyor Mustafa Al-Abqot. Oxiridagi Azhar universitetining tarix tadqiqotchilari hamda Livandagi Islomiy Kongress ushbu filmning tarixiy dalillar asosida suratga olinganini tasdiqlashgan. Film ijodkorlari islom qonunlari va urf-odatlarini hurmatlashadi. Filmda Muhammad alayhissalomning suratlarini ko'rsatishlik shariatga nomuvofiq bo'lgani sababli ul zotning tasvirlarini ifodalashga jur'at etilmadi. Melodning 6-asrida
عالم جهالت بدقاق دیادکن برخالده عرب سخراسه ده محمد علیه السلام دنیا گی کلدلر اوشکیزلر ده مکه تجارت مرکزه هم ده عربلرنین این کب بودلر اردتنگن جایده قروش حرام کلینگن آیلرده قبیللر حج کب کن قربالدکلر بلنکلردلر مکه کافرلر ایسه اولرنین کعبه ده گی بود و سلملر گی عطب آلب کلگن قربالدکلرن قبول قلب آلردلر ابراهیم خلیل الله مؤمنلرنین یگانه الله عبادت قلشلری اوچون برپا قیلگن اولوغ کعبده عربلرنین هر بر قبیلالر اوچون بیتتدن بود قویلیب 360 ته بود اصلگن ایدی میلادنین 610 یلی مکه شونده احوالده ایدی تزرق یر بگم که بازار خاله یومیه چکیم از کروالردین که تزر نیت کرنده قبده که آلا خالردین سنندره بر جاگی توپلنسه آرالرده سنین دمسالین اجلب ترگم بلرده میندن قبده که چون گفت بلرده بزفیان Qara, shomliklar karvoni ham kelyapti. Ko'rinishdan rosa chanqashganga o'xshaydi. Qurbonliklarni ko'pligini aytmaysanmi? Ularga qancha qo'y so'yaylik? Har doimgidek 70 ta Makkani hurmat qilib 100 ta so'yaylik. Bizning mehmon do'stligimiz atrofga yoyilsinlar. Boshliqlariga barra qo'zlardan tayyorlatib qo'y. سو ایلنان برور شایر یک قوت شرلر ایسه کل ترور فقط آفت گرچه منگ آمد چپسه هم کی حزم بولر نان سودن هم بر وقت یلدن قاچین یل برینگر ابو سفیانگه سخاوتلی همده مکار سنعت همیانگه گر شایر نمهمان قلزت اویده ایچم دیگو میلر دریا بولر اویده قلبلر طلب تلدن شیرلر آقده گویا سماده اچکنم دیگ یاقده کویلر تلمدن بال کب آقده ابو سفیان زقیلیفتن چون دک قاقده گیب قلین خطاینین شایسه جده هم مین رنگ برنگ دیگه قرنگ خانم بونسن هم کرین لاول لیدیه ها یتی گزیبتین یکرمه دینار بولده ابو سفیان نیالگه هم بوم بیش جدا ساز کعبه اوچون آله حالا رکب دیده کعبه نیشی که اشنه قنگه صاحب اشلر بلان اشلده بودم ای ابو لهب کم اوزو بو آدم منچه مینگت کلمسه مینه بودن آمدن نر رقا کتینگ نر
Yaningiz Muhammad nima sababdan bizga bunday muomalada bo'lmoqda? Nega uni bu yerda haydab yubora olmaysiz? Balki u o'zgarib qolar. O'zgaradi. 40 yoshga yetganda ya. Quyilishni o'rniga g'orga chiqib ketyapti. Issiq ko'rpani o'rniga tog'u toshlarni ixtiyor etyapti. Hadisi kabi bir badavlat ayolga uylangan bo'lsa, Makkaning ulug'lari ham unga yeta olmagan bo'lsa, nima kerak o'zi unga? To'g'ri aytasan. U olihamiz uzoqga ham turli bo'xtorlarni yodlatganmish. Nasablarimiz ilohi bo'lgan Lot va Manotga ham taqdirimiz qo'lda bo'lgan karvonlarimizni ofatlardan saqlaydigan Hubalga ham. Hubalga ya, bunga o'xshagan odam o'zini o'zi halokatga soladi-da. Xalqning oldida olihalarni yerga urishning oqibati yomon. Bu bid'at. Bu isyonkorlik. Ha. Muhammadga biror falokat tegmasa deb qo'rqaman. Har safar katta bozor tamom bo'layotganda xafaligim ortaveradi. Balkim keyingisiga yetib bora olmasman. Abu Tolib. Abu Tolib. Shoshilmang, nima gap Zayd? Muhammad hovlingizdamlar? 3 kundan buyon uyda yo'qlar. Yo'q, u bu yerda emas. Hadicha balki kishi siznikidami kunlarda meni yubordilar. Demak, hanuz Xiro g'orida ekanlarda. 3 kundan buyon. Bu safar juda uzoq turib qoldi-da. Ish qilib tinchlik bo'lsin. Tog'da ekani meni xavotirga solmoqda. Nechun toqqa chiqib ketayotganini hanuz tushuna olmayapman. Mana shu ulug' muborak kunda osmon bilan yer o'rtasida yangidan bog'lanish boshlandi. Butkul mavjudotning yaratuvchisi bo'lgan buyuk Alloh mana shu kuni birinchi bor o'z farishtasi orqali Muhammad alayhissalomga Xiro nomli g'orda fikrga cho'mgan holda turganlarida insonlarni baxtiyor hayot yetaklanishlari uchun yo'llanma bo'lgan Qur'onning birinchi oyatini nozil qildi. Allohu akbar. O'qing. Yaratgan Parvardigoringiz nomi bilan o'qing. U shunday ulug' Allohki, insondek komili aql bo'lgan narsani arzimas tomchidan yaratdi. O'qing va Parvardigoringiz hammadan ziyoda karamlikdir. U qalam bilan ilm o'rgatdi, insonga bilmagan narsalarini ta'lim berdi. Hamon vujudlaridan terlari sellik quyilmoqda. Va lekin xushlari joyida. Zayd. Jiyanim Muhammad nima bo'ldi? G'orda yolg'iz o'yga tolib turgan paytlarida birdan onlarga farishta kelib o'qi debdi. Shunda men o'qishni bilmayman debdilar. O'qi debdi vahiy farishtasi. Muhammad esa nimani o'qiyman debdilar. Shunda Jabroil debdilar, yaratgan Parvardigoring nomi bilan o'qi. Insonni aloqdan yaratdi. O'qigin va Parvardigoring hammadan ziyoda karamlikdir. U qalam bilan ilm o'rgatdi. Insonga bilmagan narsasini ta'lim berdi. Keyin Muhammad ularni o'qitdilar. Oyatlar qalblarga xuddi kitobdagidek o'rnashib qolibdi. Jabroil dedingmi? Balki tushida ro'y bergandir. Yo'q, chunki Muhammad g'ordan tashqariga chiqqan paytlarida osmon bilan yer o'rtasida o'tirgan farishtani ko'rdilar. Boshlarini qayerga burmasinlar, o'sha tomonda farishtani ko'raverdilar. Keyin samodagi farishta shunday debdi: "Men Jabroildirman. Siz esa ey Muhammad, Allohning payg'ambarisiz."
Sen aytayotgan narsaga yana kimlar ishondi? Ayollari Xadija, Ali va birodarlari Abu Bakr bo'ldilar. O'zingchi? Men saqlandi o'g'illarman-ku. Bu ishni Makkada yoyilishdan ehtiyot bo'l. Ana kingiz sizni himoyangizni zimmalariga oldilar deb ham aytib qo'ydi. Aslo behimoya qolmaydi. Agar Musa bilan Xudo bir vaqtda gaplashgan ekan, demak... Jiyaning olihalarimizni yomonlayapti. Ota-bobolarimizni adashganlar deyapti. Ahillarimizni ranjityapti. O'rtamizga qasos solmoqda. Menga uning gaplari yoqadi. Unga ko'pchilik quloq solyapti. Unga axir Makkaning aqlli, kuchli yoshlari ergashmoqdalar. Arablar nima deydi? Makkaning yoshlari keksalarga aql o'rgatyapti demaydimi? Aytchi Abu Tolib, bozorda yuradigan, ovqat yeydigan kimsa ham payg'ambar bo'ladimi? Gapini qara. Odamni Xudo ilgari yaratganidek, qiyomat kunida chirigan suyakdan qaytadan yaratarmish. Bema'nilik. Munaqada oldimizga xudolar kelmay qo'yadi-ku. Abu Tolib, hozir biz senga bir necha takliflarni aytamiz. Orasidan jiyaning xohlaganini tanlab olsin. Agar mol-dunyo kerak bo'lsa, yig'ib beraylik. Agar ulug'lik ixtiyor etsa, hurmatini joyiga qo'yaylik. Agar hokimiyat kerak bo'lsa, Makkaning kalitini qo'liga beraylik. Ey jiyanim Muhammad, hozirgina Quraysh sayyidlarining aytgan gaplarini eshitdingiz. Keling, bittasini tanlab oling. Meni ham o'zingizni ham qiyinchilikka solmang. Qariganimda qiynab qo'ymang. Axir bularga bas kelib bo'ladimi? Aytganlaringizdek mol dunyoni ro'baro qilsam, yuz o'g'irib aytdiki, ey amaki, agar ular o'ng yelkamga quyoshni, chap yelkamga oyni qo'yib, mana shu ishingdan to'xta desalar, aslo unamasman. Yo Alloh bu ishni yuzaga chiqaradi, yoki men mana shu yo'lda halok bo'laman. O'lganimdan keyin bilganingni qilaver, ammo tirik ekanman, meni aytganimni qilasan. Otamning g'azabiga qolma. Ey singlim, Makka ko'chalarida aroq ichib, qizlarni xursand qilaydi, mas holda daydi yursin yaxshimidi? To'g'ri, lekin o'shanda akam deb hisoblardim. Endi bo'lsa, nima gap, nima gap? Hammangiz bolalarimsiz. Senga qilganlarim ozlik qilibdi-da. Yana nima kerak senga? Muhammad menga xotirjamlikni ato etdi. Uni butun dunyoga ham almashmayman. Agar qaytmasa uyimizdan yo'qolsin ota. Otamning achchig'i chiqib qoldi. Qo'y ketma. Ketma. Shoshma, Huzayfa. Qayt. Ular buning barini Bani Hoshimning o'zlari to'qiganlar deyishyapti. Axir bu qanday bid'at bo'lsin? To'g'ri, bu ish Makka yangilik bo'lishi mumkin. Lekin avvalda ham payg'ambarlarga vahiy kelgan. Masalan, Isoga, Musoga, Zakariyoga, Nuhga va boshqa payg'ambarlarga ham. Odamlar esa buni unutishgan. Hozir bu narsa yana ular uchun yangilik bo'lyapti. Kim u? Jafarman.
Qo'lingdagi nima? Qur'ondan bir sura. بسم الله الرحمن الرحيم وقتيكي قياش أرلسة وقتيكي يلزلر تقلسة وقتيكي تاغلر يرغزلسة وقتيكي اون ايليك خامنة در تيالر قراوسز خلسة وقتيكي وخشي حيواللر توبلنسة وقتيكي دريالر قزدرلسة وقتيكي نفسلر اوز جنسيگه قشلسة وقتی که ترک کملگین قزلر قیسی گناهی ایل اول درلده دید سرلسا وقتی که نامه آمالر ترقتلسا وقتی که آسمان نینگ پستشلنسا وقتی که جهنم نخایت قزدلسا وقتی که جنت یقین گلترلسا شند هر بر جان نمه نرسن ترکلگی ده حاضر لگنن جده یخشی بلر جعفر الله او کشیگه اشبو آیتلر نیوارگنن ده آلدلر دیدین ما؟ تانگ هم آتبت امار برن سیز چقین کین سیز جعفر Ammor. Qayerda eding? Kechasi bilan senda xavotir oldik-ku. Kechiring, ota. Qayerda eding? Yana Muhammadnikidami? Eyvoh, nimalar qilib qo'yding? Bu mening aybim, gunoh bo'ldi. Bizga umrlar ato etgan ilohimizni sindirib qo'ydik-ku. Lekin u o'zini o'zi saqlab qololmadi. Bunda ilohga ibodat qilish loyiq ish emas. Qayoqdan topasan bunaqa gaplarni? Haqiqiy iloh hamma narsani ko'radi. Uni esa hech narsa ko'rolmaydi. Ammo axir biz Ka'bada har kuni orhalarni ko'rib turibmiz-ku. Ammo qo'y bu gaplarni. Ehtiyot bo'l bolam. Kimni bitsa quloq solaverasanmi? آنجا من محمد که قلق سلامن خلاص محمد؟ ها مکه ده همه اون ایشانش دی راست گوی دیب گواهلیگ بیرد برچه که سلام بیرد بیچارالر که صدق قلد لیکن او خفلی فکرلن در قطعی بیشتم کنده خفلی فکرلن هیچ کم آشلیکتن قینن مسن بایلر کم بغلرن الده مسن کشلیکلر زیفلرن ایزش مسن بایی یتکن قزلرن ترمشک زورلر بیرل مسن بلکولرن هم اختیارلر یک خرلسن دیگن فکرلر خفلی من بو گفنه فقط او کشتنگی نیشتم آتوانالر هیچ کنده این آیتسز یاش گودک قزلرن ترک کمی بیارشلر گناه دیگرلر خفلی فکر من لیکن مز آنان گلن بختیارمز بالم ها لیکن بلسید می یاسر بسید بلان عموماً اوچش مسلگیمز هم ممکن ادی سین هم تغلمگن بولاردین چونکی من اکتاپم سینگره خلاق بولیشم ممکن ادی اما آتم بو ایشنی اوچینکی بارقلا آلمگن ایگرلر اکینکی قزلرنی تطفاقا قویات گرلرده او آتم نینگ برمقلارنی جج قلچلاری بلن گودکلرگی خاص اشلشتیک بلن اشلب آلگن اکن کینچالیک آنم گیتیب بریشچه کمیاتگنیده قزنینگ جج قلچسی جانسیزلنگونگی قدر
otamning barmog'ini qo'yib yubormagan ekan. Men tug'ilganimda otam uydan dotlab chiqib boshqa bu ishni qila olmasligini aytib faryod qilgan ekan. Bu ishlarga chidab bo'lmaydi axir. Sumayya. Bu urf odatimiz axir. Bu noto'g'ri yosir. Agar Xudo bo'lsa bunday nojo'y ishlarga rozi bo'lib turmaydi. Men Rasululloh bilan tongi ibodatni ado qilib kelaman. Ha. Bor bo'lam, u yaxshi odam. Ha. Boraver o'g'lim. Orqasidan ikki kishi ergashib ketdi-ku. O'qi, o'qi emish. Muhammad yozishni ham o'qishni ham bilmaydi-yu. Valiyakin gapira oladilar. Gapiradi? Gapirsa nima bo'pti? Sen ham gapira olasan. Qani? Muhammad o'zi nimalarni gapiryapti? Muhammad faqat vahiy etilgan Allohning kalimalarini aytibdilar. Qaysi ilohning gaplarini? Gapiradigan Xudo deysanmi? Xudo ham gapirar ekanmi? Seni Muhammading menimcha o'zi bilan o'zi gaplashib yuribdi. Faqat Alloh yuborgan so'zlarni gapiryaptilar. O'zlari yozishni bilmasalar ham oyatlarni yozishni biladiganlarga o'rgatyaptilar. Buni Qur'on deyiladi. Muhammad ko'rpaga o'ralib olib, ko'zini yumib yotadi-da, keyin alg'ov-dalg'ov tushlarni gapirib yuradi. Ha, lekin qalblari doimo uyg'oq. Sen juda ham mahmadonasan-ku. Qo'yaver, bu gaplarga parvo qilma. Muhammad biz to'g'rimizda. Ya'ni qavmning adboblari to'g'risida nimalar deyapti? Axir biz Ka'baning xo'jayinlarimiz. Har yili bu yerga haj qilish uchun karvonlar keladi. Bizni bu bilan oldi sotlarimiz rivojlanadi. Sen aytganingdek bo'lsa ish o'xshamaydi axir. Hali biz 360 ta olihani yagona ilohga almashtiraylikmi? Yo'q, to'g'ri kelmaydi. Sizlar Alloh hamma yerda hozir nozir, bu yerda ham, Toifda ham, Yamanda ham, Oyda ustida ham deyapsizlar-a? Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, odamlar bu yerga kelmay qo'yadilar. Qayerda bo'lmasin ibodat qilib ketaveradilar. Biroq Qurayshning xudosi esa ham ibodat, ham tijorat uchundir. Alloh oldi sotiqlardan narsa emas. Qamchi aqlingni kirgizib qo'yadi. Ammor, o'ylab gapirsang bo'lardi. Menda bitta savol bor. Haligi savodsiz Muhammadning qul bilan xo'jayini teng yotganimish. Men bozordan pulimni sotib olgan Bilol men bilan barobarmi? Ha. Modomiki inson bo'lsa hammasi barobar. Rasululloh hammangiz bir xil nutfadan yaratilgansiz deganlar. Bu gaplar qul va kambag'allarga yoqadi. Ular o'zlarini shu gaplar bilan ovutib yurishadi. Bilol. O nodonga past tabaqadagi qul bilan xo'jayinning o'rtasidagi farqni yaxshilab tushuntirib qo'y. Shunday adabini berginki, ikkinchi bor o'ylab gapirsin. O'r uni. O'r deyapman. Ursang-chi. O'r yaramas. Ursang-chi, Bilol. Uraver, Bilol. O'zingga ehtiyot bo'l. Ko'rdingizmi ularning yomonligini? Hatto qullarimizga ham kasofat tegibdi. Sen Xudoga sig'inadigan darajadagi odam emassan. Esingda bo'lsin. Seni Xudoing xo'jayining bo'ladi. Sotib olganimda senga qo'shib qalbingni ham sotib olganman, Bilol. Baribir bo'ysunasan. Ahad.
الله يغانا احد الله احد ايت كم نديسان سن خداين خجين بولده يكي الله احد الله احد تاشنا رو گلین لر استگه باسترین لر باسترین لر علیم درک می‌بو. الله یگانه احد. خل بنده گفت مسیحی لازم. امیه. ابو بکر بیلان 100 دینار داشت اون ماشیدار. یا خشم. جزال نیاد که آن قل نساختیک بزنیم افتی یک. بس سنگیم از امیه که تکلیف خلی اپمیز. 200 دینار ای امیه. اگر پولنگ بخواست کترلسه اونو ساتو بیبارگم معقول آل آل اگر بربر این نینگونو فایده سگمیده پولن آل بیاقا رسول الله دعوت ناچک اچ دکر رخصت دیدلر حقیقت ناچک بیان دیدلر حال دکوچه که چکایلیک بطن آلم ایشتسن درزالر ناچینگر حق ناچک بیان قلیلیک اللهتن ازگه اله یوک اللهتن ازگه گه هرگز ایبادت قلمیمز بطن دین الله یگن حالز قلیان حالده ازگه گن ایبادت قلمز اگر چه کافرلر گه بو ایش یاقمسه هم لا اله الا الله محمد رسول الله الله تن اوزگه هیچ بر معبود یوک محمد الله نین برحق پیغمبره الله نین نام بلن دعوتن آلمگه یمز الله نین نام مدرد بلن جحالت ظلمتدن ایمان نور تمن چکمز لا اله الا الله محمد رسول الله الله تن اوزگه معبود یوک محمد اونین حق پیغمبره ای مسلمانلر کعبنین یانگه توبلنین لن اشتیاب سیز می خورایش محمد و اونین تابعیلر اسلام دیگن گمراهلیک نه اولیب کپشبده اولارنی کعبانی آستانالارن باشگی رخصت دیگه سیز می آل خلر انگیزنی حمایه قلینلر یولاریگه اوتلر یاقینلر اوتلر یاقب توسقلیکلر قلمز اوتلر یاقمز لا اله الا الله محمد رسول الله اللهتن اوزگه معبود یوک محمد اونین رسوله لا اله الا الله محمد رسول الله یقالینگر بیردن بسم الله الرحمن الرحیم دیننین یلگه ات یاقوب تسمه چی بلگن ابو لحبنین ایک خول پرده و اوز حلاک بلده اونگه آخر مالره هم مالره هم فایده برمده آخر ده الانگلی دوزخ که اوز و عیاله حلگن یمالیکلرن آرپلرگ آرکن حال دخارلر چکردلر بوینلردن ارپاللر ایل باغلنگن بولدر الله اکبر الله دن ازگه اله یوک محمد الله این حق پیغمبره مکدن یقالینلر نادانلر لا اله الا الله محمد رسول الله بطله قرط تشاش نپایت کلی پال ده ابو سفیان یاق که عبده ممکنه مست عربلر ارتست خنوب گب بولده اتگذو بیبارین دار
Allohdan o'zga iloh yo'q. بسم الله الرحمن الرحيم. Ayting habibim, ey kofirlar, sizlar ibodat etayotgan toshlaringizga men ibodat qilmasman. Sizlar ham men ibodat qiladigan Allohga ibodat qilmassiz. Yo'qolinglar Ka'badan. Ishlang mana bu kazzobni. Rasulullohni ehtiyot qilinglar. Rasulullohni ehtiyot qilinglar. Hamza, Hamza kelyapti. Obbo. Pahlavoni. Biroz sizlarga sherlik qilyapsanmi? Muhammad yolg'onchi. Yolg'onchi? Qaysi gap rost? Qaysinisi yolg'on? Qayerdan bilyapsiz? Hali gapirishga ham qo'ymabsizlar-ku. Muhammad tavlamacha. Tur. Mard bo'lsang javob qaytar. Men Muhammadning dinidaman. Men uni yonidan olgani keldim. Qani biror kishi qaytarsin-chi? Kim bor yana jur'at etadigan? Senmi? Ey Muhammad, ey jiyanim, sahrolarda ovqilib shuni bildimki, Alloh doim meni kuzatib turarkan. Qanday qilib ichkilikni sevadigan, kayf safoni sevadigan, arslonlar ovchisi Hamza, Muhammad yerga chapdi ekan-a? Ular Muhammadning gaplariga ishonyaptilar. Gapirishga so'zlarni qayoqdan topyapti? Bilmadim. Qanday qilib 40 yoshga qadar hech narsa o'qimagan odam bir necha kun toqqa chiqib kelib, eng so'zamol shoirlar ham tan beradigan balog'atli gaplarni gapira olyapti ekan-a? Faqatgina tan berib qo'ya qolmay. Allohning gaplari deb e'tiqod qilyaptilar. U bilan qay tariqa kurashish kerakligini bilmadim. Muhammad ularga sut buloqlari bo'lgan bog'larni va'da qilyapti. Shuning uchun so'ziga quloq soladiganlarni topyapti. Undoq bo'lsa quloq solishdan bezdirib qo'yamiz. Ishni kimdan boshlashni bilaman. Chiq bu yoqqa. Rahim qilinglar, boshlanglar. Oyijon.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. Onamni qo'yib yubor, zolim. Kim xudoying gapir, ulug' Hubalni yod et. Senga aytyapman, Hubaldi, Muhammadning dinidan qayt. Yagona Allohdan o'zga ma'bud yo'q. Muhammad uning barhaq payg'ambaridir. Chiqaveringlar, aziz birodarlar. Xafa bo'lmay, Ammor. Ota-onang islomda birinchi azoblanganlardan bo'lishdi. Rasululloh ularning joylari jannatda bo'ladi dedilar. Bu yerda sizlarga tinchlik bo'lmaydi. Rasululloh Makka'dan chiqib ketishlikka buyurdilar. Agar bu yerda turaversangiz, ular sizni bitta-bittadan qirib tashlaydilar. Bizga Rasululloh Habashga boringlar. U yerda podshohi juda adil bo'lib, biror kishiga u yerda jabr qilinmaydi, deyaptilar. U holda tezroq yo'lga tushinglar. Bugunoq. Thank you.
otliqlar. Yetişti şekli. Yürüyünler. İzlerden kovup borganı kalsan ayağı geçti. Bilmedim, lakin bir yerde ulardan bütün layakatı koyduk. Şimdi direklif atlık buletürüp piyadelerine qochirib yuboribsan-da, qochirib, nar g'oyib bo'lishdi-ku. Muhammad hali ham Makkada, faqat zaiflar qutulib ketgan xolos. Ularni Habashga qochgan qo'zg'olonchilar deb qaytarib kelishimiz mumkin. Ammo bu ish oson bo'lmasa kerak. Habashiston. Aytmoqchi Amr, Habashning qiroli bilan aloqani yaxshi etish kerak. Ha. Bo'lmasa borib kelmaysanmi? To'g'ri, menimcha ularni qaytarib kela olaman. U holda Habashga. Tur, ey Amr. Seni hech bir iltimosingda rad eta olmayman. Janob oliylari, gapni nimadan boshlashlikni ham bilmayapman. O'rtamizda do'stlik bor. Mana shundan boshlayver. Bizning yettita qulimiz sizning qirolligingizga qochib kelibdi. Ular qaytarlar, ammo sen bizning qullarimizni qaytararmiding? Bundan tashqari ularning ichida bir necha ozod kishilar ham bor. Ular qo'zg'olonchilar. Qo'zg'olonchilar? Ular Arabistonda qo'zg'olonchi bo'lsa, meni bunga nima aloqam bor? Ular diniy qo'zg'olonchilar. Bari dinlar qo'zg'olon bilan boshlangan. To'g'ri, qullarning tanasi dunyo ahliligi bo'lib odamlar ixtiyorida bo'ladi-yu, ammo qalblari esa misoli qo'ydir. Ularning podachisi yo'lboshchimiz Isodir. Bu insonlar ota-bobolari dinidan qaytib, o'zini payg'ambarman deyotgan bir ahmoqni ketidan ergashib yurdilar. Siz ularni tanalarini qaytarsam-da, qalblarini senga totib qila olmayman, ey Amr. Shunday qilib Makka kofirlari qimmatbaho sovg'alarni olib, Habash podshohining huzuriga keladilar. Podshohdan bechora mu'minlarni qo'zg'olonchilar deb tutib berishlarini so'raydilar. Podshoh adolatli bo'lgani uchun haqiqatni yuzaga chiqarish maqsadida har ikkilarini yuzma-yuz qo'yib tekshirib ko'rmoqchi bo'ladi. Saroyiga mu'minlarni keltirib so'roq qiladilar. Bu bo'yinlar qanday egilganini hali ko'ramiz. Payg'ambaringizga ham ta'zim qilmaysizmi? Muhammad bizga o'zlarini Allohning bandasi hamda rasuli deb tanishtirganlar.
Allohning elchisi, xo'p, qani unda uning mo'jizasi? Osmonga ko'tarilganmi, o'likni tiriltirdimi? Qani mo'jizasi ay Ja'far? To'g'ri, zero odamlar uni haqiqatan Alloh tomonidan payg'ambar ekanligini bilishlari uchun mo'jizasi bo'lmoqligi lozim. Muhammadning mo'jizalari bu Qur'on. Gaplara, savodsiz odamning gapirgan gaplari mo'jiza bo'la oladimi? Eshitdingizmi gapini janobi qirol? Shu ham hujjat bo'la oladimi? Ha. Ilgarida Alloh havoriylarga osmondan tili bor olov yuborganini bilaman. O'sha olov ularga dunyoda bor lug'atlarda so'zlagan. Biroq hozirgi kunda bunday voqeani qaytadan bo'lishligi amr mahol. Yetar eshitib bo'ldim. Hujjatingiz asossiz. Sizni huzuringizga zulm jaholatdan qochib kelgandik. Rasululloh Habashga boringlar, zero qirol nihoyatda odil zulm qilmaydi degandilar. Biz ularga hech qanday zulm qilgan emasmiz. Bu ularga berilgan haqli jazo. Nima sababli payg'ambaringiz sizlarni meni oldim yubordi? Chunki siz ahli kitoblardansiz. Ma'budimiz bir Alloh, himoyamizga rozi bo'lasiz. Ko'ryapsizmi, gaplarini eshitish zaharni ichish kabidir. Lekin ularning gaplariga quloq solish mening vazifam, do'stim. Gapiraver. Janob qirol, biz johiliyatda yashayotgan kishilar edik. Butlarga, haykallarga ibodat qilardik. Halol haromni farqini bilmasdik. Buzuq axloqsizliklarni uyalmay qilaverardik. Qo'ni qo'shnichilik hurmati ham yo'q edi. Qarindosh urug'lar haqqini rioya etmasdik. Kim zo'r bo'lsa, kuchsizni ezaverardi. Alloh Rasulullohni o'zimizni ichimizdan payg'ambar qilib yubormagunga qadar mana shunday jirkanchlik holatda davom etib keldik. Biz u zotni, rostgo'yliklarini, omonatdorliklarini, pokliklarini juda yaxshi bilamiz. Boshliqlaringiz sizlarga nimalarni buyuryapti? Men u kishini Allohning elchisi deb bilaman. Muhammad bizlarni yagona Allohga ibodat etishga, unga biror narsani sherik etmaslikka, rost gapirmoqlikka, namoz o'qishlikka, omonatdorlikka, go'zal qo'shnichilikka, qarindoshlarga yaxshilik qilishlikka, harom ishlardan, pokiza ayollarga buzuqsan deb tuhmat qilmoqlikdan man qiladilar. U zot bizni yagona Allohga ibodat qilishga chaqirdilar. Bizlar va bizlarning ota-bobolarimiz esa yog'och toshlarga ibodat qilib yurardik. Bu gaplarga boshqacha gap tura olmayman. Sizlar bizni olihalarimiz haqida bo'xton aytyapsizlar. Biz toshlarga va yog'ochlarga ibodat qilmaymiz, balki undagi ruhga ibodat qilamiz. Va Allohga yaqinlik istab, ularni vosita qilamiz, xolos. To'g'ri, hamma ham bu narsani siz bilan men kabi tushunmas ekan, ey Amr. Minnatdorman, janob qirol. Pokiza ayollar emish. Xo'sh, diningizda erkak bilan ayol o'rtasida farq nima? Dinimizda ayol bilan erkakning huquqi barobar. Ularni bizni ustimizda, bizni ular ustida haqqimiz bor. Qanday qilib bizni ustimizda ularni haqqi bo'lsinki, biz ularni kiyintirsak, yedirsak, foydalansak-u, yana ustimizda haqqi ham bo'lsa-ya? Alloh erkakni ham ayolni ham bir tomchidan yaratgan. Ey Amr, seni go'sht holingdan ko'tarib qiynalib katta qilgan ayollarga hurmating shumi yo o'zing katta bo'lib qolganmisan? Nechun uni birgina xudosi shirin subhanu, seni 360 ta xudoying nomin demayapti, ey Amr. Bizning Rabbimiz butun insoniyatning Rabbidir. U Musoga, Isoga, Zakariyoga ham Muhammadga vahiy yuborgandek avvalda vahiy yuborgan. Biz hech bir payg'ambarlarni o'talardan ajratmaymiz. Mazkur ismlarni sizlarga kim ta'lim berdi? Qur'on Muhammadga yuborilgan kitob. Muhammad kim o'zi? Yetimlikda qo'y boqib yurgan kishi bo'lsa. Masih ham yoshligida duradgor bo'lgan. To'g'risini aytsam, Muhammad keltirgan narsalar bilan Masih keltirgan narsalar manbai birga o'xshaydi. Janobi qirol, ular Masih to'g'rilarda noloyiq gaplarni aytishadi. Ularning gapiga qaraganda Masih Xudoning o'g'li emas, balki bir bandasi emish xolos. Masih haqlarida qanday gaplarni gapiryapsizlar? Ular Iso Xudoning o'g'li emas, Xudoning o'g'li bo'lishi mumkin emas deyishadi. Masih haqlarida nima deysizlar? Masih haqlarida Muhammad keltirganlarga ko'ra
biz o'zotni Bokira Maryam qorniga Alloh yuborgan ruh va Allohni bandasi deb e'tiqod etamiz. Ulardan Masihni kim tuqqan, qanday tuqqan deb so'rab ko'ring. Qur'oningizda Masihning tug'ilganlari haqida ham biror gap aytilganmi? Ha, o'qib bersam maylimi? Menga yaqinroq kel. بسم الله الرحمن الرحيم یاد قلین بو کتاب تا مریم نهم وقتی که او اهل لردن شرف مانده گی بر جاگه چکنده و اولردن ازن پرده ده توسته بز اونین آلده گی بر فرشته مزنی باردیک فرشته اونگه آدم صورت ده بولیب گرنده مریم اونگه قرب من سندن اگر خدا دان قرقوچی بولسن الله تن پناه تلهی من دیده او یسه من الله تماندن سنگی بر پاکزه بالا برگنی کلگن کشی من دیده Maryam esa qanday qilib menda bola bo'lsin? Axir biror kishi menga tegmagan bo'lsa, o'zim buzuq ayollardan bo'lmasam dedi. Farishta aytdiki, "Rabbingiz bunday ish menga osondir. Biz uni odamlarga nishona hamda o'z tarafimizdan rahmat qilmoqchimiz" dedi. Bu hukm qilingan ishdir. Men ko'zlaringda dinni ko'ryapman. Diningiz bilan dinim o'rtasida mana shu chiziqchalik ham farq yo'q ekan. Men seni tushundim. Ularni senga tog'dek tillo barobariga ham bermayman, avora bo'lma. Sizlar esa mamlakatimda osoyishta yashayveringlar. Rabbingiz qaytishingizga ijozat bergunga qadar bemalol turaveringlar. Xudo seni doimo yarlaqasin. Bu dahshat. Muhammad hatto tashqi davlatlarda ham ta'siri ostiga olmoqda. Hammaga bildiring. Bani Hoshimga, Qurayshga kimki Muhammadga yon bossa, o'shanga qarshi ish yuritamiz. Abu Tolib uni tarafini olsa, unga quloq solinmasin. Kimki Muhammadga yon bossa, o'sha qabila bilan savdo-sotiq ham qilinmasin. Muhammadga ergashganlardan qiz ham olinmasin. Qiz ham berilmasin. O'zlarini esa Makka'dan sahroga quvlab chiqarib yuborilsin. Toki Muhammadni dinidan qaytmas ekanlar, ularga mana shunday muomalada bo'lishda davom etilaversin. Yillar ortidan yillar o'tdi. Muhammad hamda u zotning qavmlari shiddatli sinov ostida behad jafolar chekib yashashdi. Rasululloh bilan 24 yil umr ko'chirgan Ummul Mu'minin Hadija qattiq kasallanib vafot etdilar. Dard, mashaqqatlarning ko'pligidan mazkur yilni g'am yili deb ataldi. Lekin mana shunday og'ir qiyinchiliklar ham musulmonlarning irodasini buka olmadi. Ularning din yo'lidagi kurashlardan qaytara olmadi. Bu orada Abu Tolib ham o'lim kasaliga duchor bo'ldilar. O'lim soatim ham yaqinlashganga o'xshaydi, lekin ey qavm, sizlardan ajralishlik menga o'limdan ham og'irroq. Muhammaddan ko'p o'rtangizda sulh tuzishni talab qildim, lekin u kishi sizlardan Xudo yagona degan talablardan boshqa istamaydilar. Boshqa o'nlab talabni qilsa ko'namiz, lekin Xudoni yagona degan talabiga aslo ko'nmaymiz. Xudolarimizdan yuz o'girmaymiz.
sizlar uning so'ziga hatto quloq tutishga ham qo'rqasizlar. Toif shahri arablar yurtida Makkadan keyingi ikkinchi katta shahar bo'lgani uchun u yerga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'g'illari Zayd bilan haqqa yordam beruvchilarni istab yo'l oldilar. Toifning badbaxt sayyidlari esa ularni xunuk suratda qarshi oldilar. Gaplarga quloq ham solmadilar. Shahardan quvib chiqarishga buyruq berdilar. Nimalar qilyapsizlar? Allohdan qo'rqinglar. Axir bu kishi Rasululloh bo'ladilar-ku. Bu kun tarixda Muhammad alayhissalom hayotlaridagi eng ayanchli kun bo'lib qoldi. Bu orada mana shunday tashvishlar bo'lib turgan bir holatda vaziyat to'satdan o'zgardi. Madinadagi 100 yildan beri o'rtalarida ixtilof va janjal tugamayotgan Aws va Hazraj qabilalaridan elchilar kelib, Rasulullohdan o'rtalarida vositachi bo'lmoqlarini so'radilar. Rasululloh ularning talablariga ular yagona Allohgagina ibodat qilishga bay'at berishlari sharti bilan ko'ndilar. Madinalik elchilar u zot bilan Aqaba degan joyda uchrashlikka ahdlashdilar. Shoshmanglar. Bu bay'at ostida yangi janjal yotibdi. Bu bay'atni bergach, qolgan arablarga dushman bo'lib qolasizlar. Xudolarimiz esa o'tinga aylanadi. Bay'atning oqibati shunday tugaydi. Ha, birodarlar. Aqobalarimiz bizga dushman bo'lib qoladilar. Agar bay'at bersak, orqaga aslo yo'l bo'lmaydi. Zero Muhammad haqiqatan ham Allohning elchisidirlar. Shahrimizdagi yahudiylarning gapiga parvo qilmanglar. Agar shubhangiz bo'lsa, hozir ketishingiz mumkin. Ammo shubhada bo'lmasangiz, men aytganlarimni qaytaringlar. Men yo Rasululloh, yagona Allohga sodiq qolishga va sizga ergashishga bay'at beraman. Biz siz bilanmiz, yo Rasululloh. Siz ham biz bilansiz. Birodarlar, Rasululloh va u kishining ashoblari shahrimizga ko'chib o'tsin. Madinaga. Ozodlik kuni yetdi. Makkadan muhojirlar zulmatdan nur sari intilib Madinaga jo'nay boshladilar. Ularning qalblarini yagona Allohning muhabbatigini birlashtirgandi. Muhojirlar ichida Usmon ibn Affon, Umar ibn Xattob, Abdurahmon ibn Auf, Ubayda ibn al-Jarroh va boshqa eng avval iymonga kelgan makkalik sahobalar ham bor edilar. 70 ga yaqin mazkur va boshqa sahobalar vatanlari, yer suvlari, ahli ayollardan kechib, Alloh yo'lidagi hijratni ixtiyor etdilar. Mana shu Alloh rasuliga hijratga ruxsat etgan kundan boshlab yangi islom tarixi vujudga keldi. Rasululloh esa toki muhojirlar Madinaga eson-omon borib o'rnashgunlariga qadar hamon Makkada qolib kutdilar. Allohu akbar. Muhammad o'ziga ko'pchilikni ergashtira oldi. Madina unga taslim bo'ldi. Ular butun boshlik davlat bo'lib oldilar. Sen qayerda o'qiyotsan, ey ibn Ubay ibn Salul? Madinani unga indamay topshirib qo'ya qolibsan-da?
Meni ko'pam malomat etaverma, Abu Sufyon. Men faqat sizlarni shomga qatnagan karvoningiz orqali bu gaplarni eshitib yurgandim. Sizlar bunga yo'l qo'ymasangiz kerak deb o'ylardim. O'zimcha gapirib, kallam ketsinmi? Endi Madinada nima qilyapsan? Kutyapman, qulay fursat topib olyapman. Qachongacha? Sizlar arablar bilan birlashib, ularga hujum qilib, odamlaringizni qaytarib olmaguningizgacha ancha vaqt kutishingiz to'g'ri kelarkan. Unga ota merosi bo'linish Madinani osonlikcha topshirib qo'yarkanmanmi? Hech qachon. Islomni yolg'ondan qabul qilib turaman-da. Keyin vaqti kelib yana Madinada qo'lga olaman. O'z dinimga o'tib ketaveraman. Bu munofiqlik, ikkiyuzlamachilik-ku. To'g'ri, foydali munofiqlik desa bo'ladi. Senga o'xshab men ham islomni qabul qilib, har kuni yuzimni 5 marta yerga surkayman, a? Aslo unamayman. To'g'ri qilasan. Sen o'ylagan maqsadingga yetguningacha biz ham bir ishni tadbir qilib qo'yganmiz. Muhammad tez orada o'ldiriladi. Berekel, qara, Muhammadni o'ldirish rejasini tuzib qo'yganmiz. Yetti qabilaning har biridan eng qonxo'r yigitlardan bittadan oldim. Ular ichida mening o'g'lim ham bor. Ular Muhammadga xuddi bir kishi zarb urgandek zarb uradilar. Keyin esa Muhammadning qoni butun qabilalarga tarqalib ketadi. Bu mendan chiqqan fikr. Lekin uning ketidan da'vati va gaplari qoladi. Muhammadga ergashganlar ko'pchilik. Lekin Abu Lahabning fikri masalan uzil-kesil hal qiladi. Butunlay hal qiladi. O'rinda Ali yotgan ekan, yosh go'dak. O'zini uning yo'liga fido etib, o'rinda yotib qolibdi. Qayerdan bo'lmasa uni topish kerak. Do'mbiralar chalinsin. Yo'llariga izg'ivorlarni qo'yilsin. Kimki Muhammadni o'ligi yoki tirigini olib kelsa, 100 ta oq kiyim mukofotini oladi. Ular 3 kishidan iborat. Muhammad, Abu Bakr va yo'lboshchi arab. Nima u? Ular tuyaga muomala qilishni bilmas ekanlar. Shaharliklar shunday bo'ladi. Nega bu tomonga qarab burilib ketyapsan? Madina u yoqda qoldi-ku. Bizlarni qoldirayotgan men emas. Ular g'arb tomon ketgan deb o'ylayapsanmi? Men o'z ishimni yaxshi bilaman. To'g'ri, yo'l boshlayver. Aytishlaricha qishda ham qayoqqa qarab uchishni bilarkansan. Yaxshi, ketdik. Ular anavi g'orda bo'lishsa kerak. Ey
ey Muhammad, chiq bu yerdan. Agar tirik qolishni istasang, Makkaga tirik qaytay desang. Shu yerda ekaningni bilamiz, chiq. Shoshmang, shu yerga ham odam ekinadimi? Ular bu yerda emaslar, chunki o'rgimchak uyasi ham buzilmagan. Mana bu kaptar uy quribdi. Biz yanglishgan ko'rinamiz. Boshqa tomondan istash kerak. Yasub tomonga yuraylik demaganmidim? Allohning qudratini tomosha qilingki, Muhammad alayhissalom bilan dushmanlarining o'rtasini mana shu o'rgimchak uyasidan boshqa narsa to'smasdi. Agar boshlarini ichkariga suqib boqqanlarida ularni bemalol ko'rgan bo'lardilar. Ular g'or yoniga kelib ichkariga kirishga shaylangan vaqtlarida Abu Bakr Rasulullohga va islom kelajagiga qattiq achinib alamdan yig'lay boshladilar. Shunda Rasululloh qo'rqmang, zero Alloh biz bilan birgadir dedilar. G'orda bir necha kun turganlardan keyin Rasululloh, Abu Bakr va yo'l ko'rsatuvchi arab odam oyog'i yetmagan jazirama qum sahrosi orqali Madina tomon ketadilar. Madinada esa musulmonlar qalblari qo'rquvga va ishtiyoqqa to'la Rasulullohning kelishlarini kutib intizor bo'ldilar. Biroq narsa ko'rinyaptimi? Yo'q, hech zo ko'rinmayapti. Juda xavotirdaman. Eson omon kelib olishsinda. Ana, Rasululloh ko'rinyaptilar. Allohu akbar. Allohu akbar. Lekin tag'in so'yinchi qilib seni azob qilishimga to'g'ri kelmas. Vido cho'qqisi uzra ko'r, to'lin oy nur socha boshladi. Lozim bo'ladir bizga shukr, Rasul da'vatni boshladi. Bizdan chiqqan payg'ambarsiz, keltirdingiz haq dinni. Kelib Madina ichirasiz, to'ldirdingiz sururga dilni. Kelibsiz Madinaga ya Rasululloh. Xush kelibsiz Madinaga ey Allohning elchisi. Meni hovlimga yuring ya Rasululloh. Hovli joyim Madinadagi eng shinam joy. Sizdek mehmondan boshim ko'klarga yetardi. Meni hovlimga kiring ya Rasululloh. Menikiga chiqasiz. Menikiga ya Rasululloh.
Ey ahli Yasrib, ey ansarlar, Rasululloh biror tengizni boshqangizdan afzal ko'rmoqligini istamaydilar. Quloq solinglar, quloq solinglar. Rasululloh yo'liga yurilgan, yo'lni bo'shatib qo'yinglar, deyaptilar. Marhabo, marhabo. Tuya qayerga cho'ksa, o'sha yerga masjid va Rasulullohga hovli quramiz. Qanday bema'ni gap. Tuya ham joy tanlar ekanmi? Bismillah, Rasululloh uchun uy quramiz. Eng birinchi yolg'iz Allohga ibodat qilinadigan Islomdagi birinchi masjidni xuddi mana shu joyga barpo etamiz. Allohu akbar. Allohu akbar. Rasululloh yelkalarini tosh tashlayaptilarmi? Menga bering. Menga qarang. Shundoq ham sizni juda urundirib qo'ydik. Quloq soling. Siz o'tirib damingizni olavering. Biz o'zimiz bu ishni qilaveramiz. Bora qoling. Qara, baribir yana ishlashi davom etyaptilar. Rasululloh mehnat qilishni ibodat deydilar. Axir yoshlari 53-da-ku. O'zingiz necha yoshdasiz?
Allohning madadi ila qurilish nihoyasiga yetdi. Namozga odamlarni qanday qilib chaqiramiz? Balki qo'ng'iroq bilan chaqiramiz. Nasoralar qo'ng'iroq bilan chaqirishadi. Yahudlarga o'xshab balki sud bilan chaqiramiz. Balki dombra bilan chaqiramiz. Dombrada urush ohangi borda. Mo'min insonning ovozida chaqiramiz. Bu Umar ibn Xattob hamda bir toifa mo'minlarning raylari. Rasululloh qo'narmikunlar? Bilal, u zot senga ishora qilyapti, tayyorlan. Mena? Ha, seni ovozing yoqimli. Bu Rasulullohning amrlari, ana bu yerga chiq. Allah hammadan buyukdir. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allohdan o'zga iloh yo'q deb guvohlik beraman. Ashhadu an la ilaha illalloh. Muhammad Allohning elchisi deb guvohlik beraman. أشهد أن محمد رسول الله نمازك شاشدين در حي على الصلاة نجاتك شاشدين در حي على الفلاح الله حمدا بيكتر الله أكبر الله دن أزغ إله يوك Ey dindosh birodarlar. Rasululloh muhojirlar bilan ansorlar bir-birlariga Alloh uchun birodar bo'lib olsin deyaptilar. Ansorlardan har bir kishi muhojirlardan bir kishini quchib olsin da, keyin o'ziga ini tutib olsin. Hamda har bir narsani teng bo'lishsin. Barchalaringiz Alloh yo'lida birodar bo'linglar, ey aziz dindoshlar. Endi bir kami hovli joyimga bir qulni sherik qilishim qoluvdi. Mana buni o'qi. Muhammad o'zini juda g'alati tutyapti-da. Bu yoqda o'g'limning ahvoli qalay? Namozga shoshgani shoshgan. Qog'oz qo'lingni kuydirmayaptimi? Agar yirtgudek bo'lsam, naq uyingni yondirib yuborsa kerak bu gaplar. Muhammad o'zini shohlar deb tutyapti. Aytishcha islomga bo'lgan sodiqlik o'z xonadoning va qabilangdan ko'ra muhim emish. Nima? Bari mo'min musulmonlar bir-birlariga aka-ukalar. Gapini qara. Bu bilan u qabilalar ichidagi tabiiy holatni buzyapti. Mana eng xatarli gap. Teng huquqlilik. Kishi qo'shnisidan ortiq yeri yo'q demoqlik. Jin nima u? Yahudiylar o'z dinlarida, musulmonlar ham o'z dinlarida bemalol yashayveradilar. Mollari ham, jonlari ham omonda bo'ladi. Ayollarning ham meros olishga haqqi bor. Haqqi bor. Bu ketishda u tuyalarga ham haqqini chiqarib beradi shekilli. Allaqachonlar chiqarib bo'lgan ispast. Butun boshli shaharni o'zgartirib yubordi-ya. Meni shahrimni. La'nat bo'lsin. Zero u bizni bola-chaqalarimizni yo'ldan ozdirib tortib oldi. Kelajagimizni tahlika ostida qoldirdi. U o'zining haq-huquqlari bilan nohaqdir. Yetar. Javob qaytarish vaqti keldi. Shundoq deb yoz. Muhojirlarning Makkada qolgan butun boyliklari, hovli joylari, hatto ko'rpa-to'shaklari ham tortib olinib, savdo karvoniga qo'shilsin.
Hech kimni ayab o'tirilmasin. Ey muhacirler! Ey muhacirler! Mekke'de bo'layotgan ishlarni eshitdingizmi? Mekke'deki bütün mal mülkleriniz talon-taroj qilib yuborildi. Birortangizning mulkingiz qolmadi. Abu Bakrni hovlisini ham sotib yuborishdi. Nabiyni hovlilarini ham tinch qo'yishmadi. Hamma narsani kim ochdi savdosiga qo'yishdi. Mulklaringizni karvonga ortib savdoga yo'nashdi. Afsussizlar! U yerda ham, bu yerda ham quruq qoldingiz. Urushmaysizlarmi? Kim urushinglar deyapti? Hoy, yana qanday chorangiz qoldi yo'qsa? Qachon Allohning amri bo'lsa, keyin jang qilamiz. Yo'qsa qilmaymiz. To'g'ri, sizlar tinchlik parvar edinglar. Endilikda g'irt qashshoqqa aylandinglar. Ishlaringizga boringlar. Urushaylik, ya Rasululloh. Xudo haqqi, urushaylik. Siz Allohning elchisisiz. Ular bizni diyorlarimizdan quvib chiqardilar. Bizga benihoya zulm qildilar. Biz esa hech narsa qilmayapmiz. Ularni nafs yetaklayapti, bizni esa yetaklayotgan Alloh. Va siz, ya Rasululloh. Ya Rasululloh, nima qilish kerak axir? Siz qanchalik qon to'kilishini yomon ko'rishingizni juda yaxshi bilaman. Ular obro'larimizni tortib olganlardan keyin ham tinchimasdan qolgan mulklarimizni ham talab bo'lishdi. Endi esa o'z uyimga bemalol kira olmayman. Urushaylik tahrirlar bilan, ya Rasululloh. Meni kechiring, huzuringizda qattiq gapirib yubordim. Lekin bu Allohning dini uchun qayg'urganligimdandir. Keling. Jang qilaylik, ya Rasululloh. Alloh ijozat bermagunga qadar hech qanday urushga yo'l yo'q. Nimaga azon aytyapti? Quyoshga qarachi. Namoz vaqti bo'lmabdi hali. Rasulullohga Qur'ondan nozil bo'lgan narsaga quloq solinglar. Jihod qilish. Allohning kalimasini oliy qilmoq uchun kurashishga ijozat berildi. Bismillahir rohmanir rohim. Hujumga uchrayotgan zotlarga
mazlum bo'lganlari sababli jang qilishga izn berildi. Albatta Alloh ularni g'olib qilishga qodirdir. Ular o'z diyorlaridan faqatgina bizning Rabbimiz yagona Allohdir deganlar uchun quvilgan zotlardir. Sadaqallohul azim. Alloh ulug'dir. Alloh buyukdir. Allohu akbar. Ey muhojir va ansorlar, Rasulullohning urushda qiladigan ishlaringiz to'g'risidagi tavsiyalarini eshitinglar. Qariyalarni, yosh go'daklarni, ayollarni va kasallarni o'ldirmanglar. Daraxtlarni kesib qiron keltirmanglar. Quduqqa yurmoqchi bo'lgan kishiga hujum qilmanglar. Alloh yo'lida jonlaringiz va mollaringizni fido etib jang qilinglar. Endi esa jang rejasiga quloq solinglar. Madinadan hujum boshlandi. Ey Quraysh, ey Qurayshliklar, mollaringiz xavf ostida qoldi. Qurollaringizni tayyorlanglar, o'zingizni himoya qilinglar. Muhammad hamdoning odamlari karvonlaringiz yo'lini to'sgan chiqdilar. Ularning soni qancha? 300 kishi va 2 otliq. Bizda 200 ta otliq bo'ladi. Tuyalarning soni qancha? 70 ta. Bizda 170 ta bo'ladi. 20 tasi meni hisobimdan deyaver. Biz 3 barobar ko'proq bo'lamiz. Bunaqangi urush menga yoqadi. Bu urush bizga ayni muddao bo'ldi. Abu Sufyonga borib ayt. Urush bayrog'ini ko'tarsin. Biz uni odamlari bilan ertaga birlashamiz. Shahar bu tarafta. Men bu tomonga yurishim kerak. Charvonning yo'li esa bu tarafta. Bir kunlik yo'l. Keyin nima bo'lishi noma'lum. Menga bu ish yoqmayapti. Charvondagi mollarni tavakkal qilib qo'ldan boy bera olmayman. Tuyalarni turg'izinglar.
otlarni egarlanglar. Bizlar g'arbdan, ular o'tmaydigan tomondan ketamiz. Boshqa tarafdan deysanmi? Axir ularni oldilarga chiqib parchalab tashlashing mumkin-ku. Agar kechqurun yo'lga chiqsam, ertalabgacha Muhammad yeta olmaydigan joyda bo'laman. Shoshma, obro'yingni o'ylamaysanmi? Obro'yimmi? Meni obro'yim tuyalarimning yelkasiga osilgan. Ha, men qaytaman. Muhammad Badrdagi quduqlar yoniga tushganimish. O'zini o'zi o'limga ro'baro qilyapti-da. Ahmoq. Abu Sofyan kechqurun Badrni shetlab o'tib ketib bo'ldi. Demak, karvon xotirjam chiqib ketibdi-da. Menimcha, urushmaganlaring ma'qul. Urushmaganlaring deysanmi? 40 yildan beri davom etib kelayotgan qavmimiz o'rtasidagi aloqani uzmasligimiz kerak. Ya'ni ota bilan o'g'il urushib demoqchisan-da. Seni katta o'g'lingni Huzayfa gunohkor. Uni yo'ldan qaytarish kerak. Makkaning ishi o'g'lingdan muhimroq. Mana Valid, ikkinchi o'g'ling, sen haqiqiy o'g'ling. Menimcha, biz bu ishning nuqtasiga yetib keldik, ishonaveringlar. Otba, qo'rqoq emas. Qo'limizdan qochib ketib bo'pti. Ertaga ularga ko'rsatamiz. Allohning dushmanlari mo'minlarni mana shunday olchilik vaqtlarida urush qilib, butunlay tugatib yubormoqlikni o'ylab, urushga astoydil bel bog'ladilar. Vaholanki u badbaxtlar mo'minlarning himoyachisi Alloh ekanligini, Alloh ularni doimo ko'z ostida tutishligini esdan chiqardilar. Oqibatda butunlay halokatga uchrab, do'zax degan Allohning g'azab makoniga sazovor bo'ldilar. Har bir ishlarga o'xshaganlarning oqibati shunday tugaydi. Tayyormisizlar? Ha,
tayyorlaning. Qurollar shaylansin. Har biringiz joyingizni egallang. Bo'linglar. Joylaringga qaytinglar. Boringlar tezroq. Qaytinglar. Sahabat quduqlarni to'ldirib tashlabdi. Endi suv ich uchun ham jang qilishimiz kerak. Juda soz. Jang qilamiz. Ey birodarlar, payg'ambar buyurmagunlarga qadar joylaringizdan jilmanglar. Dushman hujum boshlagudek bo'lsa, uni kamon o'qi bilan qaytarib turinglar. Qani, zo'rlaringizni bizga ro'bar o'qlinglar. Sizlar kimsizlar? Bizga orangizdagi eng zo'r jangchilaringizni ro'bar o'qlinglar. Orqaga qaytinglar. Mana, ukam. O'g'lim Valid. Va meni o'zim. Shoshma, sen emas. Ubayda va men. Va Ali. Bizchi sizlarga mos kelamizmi? Allohdan o'zga iloh yo'q. Muhammad Allohning elchisi. Yeah.
الله بيكتب، الله أكبر. الله ونقدر، الله أكبر. Qani, olg'a endi. Jamoatchilar. Tayyorlaning. Otinglar. Oting. Yaşasın Hubal. Otinglar. Otinglar. Jamoatchilar orqaga. Ular saflarini to'g'rilayaptilar. Olg'a. Orqaga o'tinglar. Ayzabozlar oldinga. Endi hujumga. الله أكبر. Umayya. Umayya. Ad Bilal. Thank you.
Allah büyüktür. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Resulullah asırlarını kışardan boşa çıkıp yürüdüler. Düşmanlarını ya Rasulullah amirlarga itoat etinglar. Asirlarni qo'l oyoqlari bog'liq qoldi. Olib bormanglar. Ularga suv va taom beringlar. Agar xohlasalar, biz bilan birga bo'lishsin. Orangizda kimki o'qish yozishni bilsa, musulmon bolalardan 10 tasi o'rgatsa ozodlikka erishadi. Nega ularni tashlab ketding? Meni ayblama Hind. Yaxshi fikr qila. Ular bilan bo'lganimda mendan ajralib qolarding. Men faqat o'zimni emas, karvonni ham qutqarib qoldim. Seni nima keraging bor? Otam, amakim, inim o'lgan bo'lsa. Molingni boshim ko'ramanmi? Muhammad. Ali. Hamza. O'ch olaman ey Hamza. Hammangga qonga qon bilan javob qaytaraman. Qotillar. Kalla kesadlar. So'yib tashlayman. Senlarni otamni qotillari. Hammalaringni ov qilaman. Sen meni nishonim bo'lasan. Hamza. Oldim deyaver. Maydalab tashlayman seni. Ey otamning qotili. Qoningni ichaman. Ey akamning qotili. Qoningni ichaman seni. Hamza. Qoningni ichaman. Qoningni ichaman. Maydalab tashlayman. Qoningni ichaman. Jim bo'l ey xotin. Hozir dodvoydan foyda yo'q. Bu safar hamma ittifoqchilarimizni urushga jalb etamiz. Juda katta qo'shin bilan hujumga boramiz. Mislsiz qo'shin bilan hujum qilamiz. Hamza.
Yasrib, o'zi bu? Odamlar qayerda? Narsalarni har kim har yerga tashlab ketibdi. Ja, ajoyib ko'rinar ekan, ha? Biror kishi qo'riqlab turmasmikan? Allohning o'zi qo'riqlab turadi. Qayerdan kelyapsizlar? Yamandan. Makkada ham bo'ldingizmi? Yo'lim o'sha yerdan o'tdi. Savolimga javob bermadingiz. U yerda ham bo'ldinglarmi? Ha, tuyamni o'tlash uchun qo'ngandim. Hech qayerda tuyalar Makkadagidek maza qilib o'tlamaydi-da. Ha. Sahroda nima gap? Xursandchilik emas. Ular to'planyaptilar. Har bir qilich tutishga yaragan odam Makkaga to'planmoqda. Mana bu yerda tunashing mumkin. Lekin sizga aytsam, ularning tayyorgarchiligi juda zo'r ketyapti. Makkada har bir xonadonda motam kuyi chalinmoqda. Ozu Habash, ismi Vahşi, ismi cismi gibi onun. Ozod qilib yuboraman. Agar aytganimni qilsang, bir marta otsang bas. Demak, yana jang bo'ladigan ko'rinadi. Rasululloh nima dirkinlar? Juda katta qo'shin. 3000 piyoda, yuzlab otliqlar. Bir yil poylashdi-da. Maqsadlari aniq. Qasos deb kelishgan. Yaxshi, borib tayyorlaninglar.
ey Makka jangchilari. Qonga qon, jonga jon deb kurashinglar. Asos vaqti keldi. Anavi Hamza, ko'ryapsanmi? Omadingni qo'ldan berma. Uboda. Anavi yerda turgan otliqlarni ko'ryapsanmi? Kim ular? Ularning sarkardasi Xolid ibn Valid, mahoratli sarkarda. Xolidmi? O'zim ham u haqda o'ylab turdim. Hamza? Ha. Payg'ambar alayhissalom so'rayaptilar. Yuqoridagilarni ko'ryapsizmi? Ko'ryapman. Lekin maqsadlarini tushunmadim. Rasululloh 50 ta mergan yigitni o'sha yerga qo'yib, ularga biz g'olib bo'lsak ham, mag'lub bo'lsak ham, joylaringizdan jilmanglar deb tayinladilar. Zayd, Rasulullohga ayting, biz tayyormiz. Fikringiz qanday, Hamza? Ularning adadlari biznikidan ko'p bo'lsa-da, lekin bizning iymonimiz ularning sonlariga qaraganda quvvatbaxshroq. Har kim niyatiga yarasha olaveradi. Rasululloh bizga buyurar ekanlar, hargiz bo'yin tovlik qilmasmiz. Yashasin Hubal! Rasulullohning amrlari bo'lishi bilan o'sha tomonga borasan. Yamonchilar, tayyorlaning, olg'a, hujumga. Tayyorlaning, otinglar. Olg'a. Thank you.
Hamza şahit buldular. Orkaya çekiliş yok. Allahu Ekber. Ayağa kaçak sizler, korkaklar. Nokta. İşte Huda'nın havayla. Duruşunlar, korkaklar. Toktanlar. Ne kıldınız bir yerde? Biz yittik. Ganimetlerden kurup kalmaydık. Düşman kaçırdı. Ordu İngiliz'den çilmenler. Resulullah'ın buyruklarını bizmenler. Sizler koşun ortada himayede sizler. Bizimdekiler kaçış yaptı. Benimce biz yutkazdık halı. Hala yutkazganımız yok. Mezkur askerler Resulullah'ın emirlerini bizim ganimet derdine meydanını çiftlikleri sebebiden arkadan Halid'in atlık askerleri ve hastan koşunca hücum kıladı. Neticede koşun sarasımı içinde kalıp en çekini talafat kurdular. Bal. Orkaya kaytınlar. Resulullah kayardılar, öldürüldüler diyen gap var. Yok yok, Resulullah olgan emezler, zira ul zat Allah'ın panahıdadırlar, toktamenler. Orkaya. Topka kaçınlar, topka! Toktanlar endi. Men öyle yutqazdik deb o'ylovdim. Bu g'alaba sen tufayli bo'ldi, Xolid. Muhammad yo'q bo'lmaguncha g'olib bo'ldik deb xursand bo'lmasang ham bo'ladi. Bizda ishimiz tugadi. Badrdagilarning qasosini oldik. Lekin ularni qirib tashlamas ekanmiz, ular qaytmaydilar. Hali ularga yana qo'shin bilan yurish qilamiz. Ey Muhammad, meni eshityapsanmi? Urush bu omad. Bir kun sizlarga boqsa, bir kun bizlarga boqadi.
Bir safar siz g'olib bo'lsangiz, bu safar bizlar g'olib bo'ldik. Rasululloh aytibdilar, Alloh ulug' va buyukdir. Sizlardan o'lganlar do'zaxda, bizlardan o'ldirilganlar jannatda bo'ladilar. G'alaba biz tomonda sizlarda emas. Hamza. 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 Nega ishtiyapsan, Hamza? Bu men. Hindman. Utbaning qizi. Otam. Amakim. Inimni o'ldirganing esingdami, Hamza? Endi esa o'zing murtasan. Qalbim rohatlanyapti. Eshityapsanmi? Rohatlanyapman. O'liming kifoya qilarmikin? O'lim senga ozlik qiladi. Vahshiy. Yor qornini. Jigarini ol. Jangda yegan shikastlari ham ularni pasaytirmadi. O'zlari yerda yuribdilar-u jannatni hayol qilishadi-ya. Mantiqqa ham to'g'ri kelmaydi. Gaping to'g'ri. Ular mag'lub bo'lishdi, lekin baribir o'zlarini baxtiyor hisoblashyapti. Jangda o'lganlarga ham xafa bo'lmayaptilar. E'tiqodlaricha Alloh ularni imtihon qilayotganmish. Ha. Aytishlarga ko'ra Allohni yo'lda jihad qilarmishlar. Makkani qaytarib olish niyatdilar nodonlar. Makkani ular tuyani dumi yerga tekkanda qaytarib oladilar. Ularni bilmasagansan, men ularni tajribamdan bilaman. Do'stim, Makka ularga vatandan ko'ra azizroq. U yerda yaqinda Allohni vahiysi nozil bo'pti. Makka ularni ko'z ochib ko'rgan joylarda axir. Bu yil Makkani haj qilisharmish. Qanday qilib? Qurolsiz? Qurolsiz, ha? Abu Sufyan ularni sahroda butunlay qirib tashlaydi-ku. Qani endi ularni qirib tashlashsa? E'tiqodlaricha Allohga bo'lgan iymonlari ularni qutqararmish. Balki sen haqdirsan. Ularni qirib tashlashsa kerak. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam hadislarida marhabatlarlarki
Joylaringizda mahkam turinglar. Ular sizni hayajonga solmasin. Qimirlamanglar. Nodon mushriklar odamlarni yaratgan Robbilarga iymonlari uchun otlar tuyoqlari ostida ezib tashlamoqchi bo'ldilar. Ishonchlarini barbod etmoqchi bo'ldilar. Lekin ularda bo'lgan iymon va e'tiqod har qanday zulmdan ham, har qanday qo'rqinchdan ham aslo sustlashgani yo'q. Aksincha ziyoda bo'la bordi. Oxirida musulmonlarga jabr qilganlar xorlarcha bo'yinlarini egib taslim bo'lishga majbur bo'ldilar. Allohu akbar. Senga salom. Bay'atga kelinglar. Rasululloh kimki Allohni do'st tutsa, mana bu daraxt ostiga bay'at qilish uchun kelsin deyaptilar. Bismillahirrohmanirrohim. Taqiq Alloh sizga daraxt ostida bay'at berayotgan mu'minlardan rozi bo'ldi va ularning dillaridagi narsani bildi. Keyin esa ularning qalblariga xotirjamlik soldi. Va yaqin kelajakdagi g'alabani in'om etdi. Sadaqallohul azim. Yana boshqa bir elchi keldi. Suhayl ibn Amr-ku. Ko'rinishdan sulh haqida gaplashgani kelganga o'xshaydi. Muhammad, senga o'zing bilan Quraysh, ya'ni Makka ahli o'rtasida tuziladigan ahnoma nusxasini yuborgan edik. Shunga rozimisan? Bu nima? Mehribon va rahmli Allohning nomi bilan. Biz bunday xudoni tanimaymiz. Bu gap bizga yod. Bismik Allohumma deb yoz. Shunisi ma'qul. Muhammad Allohning elchisi bilan Quraysh o'rtasidagi ahnoma. Agar biz sizni Allohning elchisi deb ishonsak edi, urushmagan bo'lar edik-ku. Shunday emasmi? Yoz, bu Muhammad ibn Abdullohdan Qurayshlarga berilgan sulh ahnomasi. Mana shu gap to'g'ri emasmi? Mana shu gap afzal. Yaxshi, endi quloq solinglar. Bu yil sizlar
ya'ni Muhammad va uning ashablari haj qilmasdan Makkadan vatanlariga qaytib ketishadi. Makka bizning vatanimiz. Ammo sizlar ziyoratingizni davom ettirib, 3 kun davomida hajingizni bajarib, qaytib ketishingiz mumkin. Agar rozi bo'lsangizlar, 10 yil urushmaslik haqida sulh tuzamiz. Qilichlar qinida bo'lmog'i shart. Birorta karvonga yoki qabilaga yoki bizga tegishli kishilarga hujum qilmasligingiz shart. Biz ham shunday qilamiz. Agar birortamizga ziyon yetkazsangizlar, o'rtamizdagi tinchlik sulhi buzilgan hisoblanadi. O'n yil tinchlik. Biz bunday vaqtga muhtojmiz. Biz bunday vaqtdan foydalanamiz. Bu navbalar Allohning elchisi Muhammadning olamni islomga chaqirgan da'vatnomalari. Rim imperatori Herakliga, Fors shohi Kisroga, Misr hokimi Muqovqisga. Allohning panohi ostida sizlarga afiyat. Allohu akbar. Dan so'ng ushbu tinchlik muddatida Allohning madadi ila bandalarini Alloh taolo tomonidan yuborilgan muqaddas dinga da'vat etish boshlandi. Allohu akbar. Islom tarafkashlikka, jaholiyatga hamda manmansirashga qarshi kurashadi. Alloh insonni bir erkak va bir ayoldan yaratdi. Albatta sizlarning Alloh huzurida eng hurmatga sazovoringiz, eng taqvodorligingizdir. Sizlar toki o'zingizga ravo ko'rgan narsani mu'min birodaringizga ham ravo ko'rmaguningizgacha haqiqiy mu'min bo'lib iymonlaringiz kamolga yetmaydi. Qo'shnisi och bo'la turib to'q qorin bilan o'rniga yotgan kishi haqiqiy musulmon emasdir. Albatta bilimlik banda bilimsizdan ko'ra Allohga mahbubdir. Zero Allohdan ilmliklargina qo'rqurlar. Sizlarning eng afzalingiz Qur'onni ta'lim olgan, so'ngra esa ta'lim berganingizdir. Ey mu'minlar, ota-onangizga jerkib muomala qilmangizlar va ey Rabbim, ular menga yoshligimdan tarbiya qilganlari kabi ularga rahm ayla deb duo qilinglar. Sizlar Rasulullohni Allohning bandasi ekanliklarini unutmanglar. Bir kun Rasululloh o'tin ko'tarib kelayotgan ekanlar. Men esa menga bering yo Rasululloh dedim. Shunda nega endi dedilar. Men esa axir siz Allohning rasulisiz. Sizni o'tin termasligingiz kerak dedim. Shunda u zot sekingina menga o'zini boshqalardan katta tutuvchi kishini Alloh payg'ambar qilmagan deb aytdilar. Keyin men joyimga borib yotib u kishini kuzata boshladi. Sosatdan Rasululloh to'xtab, meni yonimga keldilar-da, shunday dedilar. Ha, men Allohning elchisiman. Lekin hatto men ham ertaga holim ne kechishini bilmayman.
Ey Amir, yana meni ushlab olib ketgani kelyapsizmi? Yo'q. Endi sizlar meni ushlanglar deb kelyapman. Men sidqidildan Allohdan o'zga hech bir ma'bud yo'q. Va yana siz ey Muhammad Allohning elchisisiz deb guvohlik beraman. Yo Rasululloh, men sizlarga qarshi ko'p urush qilganman. Holim nega kechirdi? Islom avvalda o'tgan jinoyatlarni kechirib yuboradi. Kechiring meni yo Rasululloh. Huzuringizga bunday ziynatlarda kelibman. Ularning barini faqirlarga berib yuboribsa, oyoqlaringiz ostiga tashlayin. Mana bu qilichim ham, shoshmang. Ey Xolid, endilikda qilichingiz islomga xizmat qilsin. Allohning madadi ila kofirlarga qarshi Allohning qilichi bo'lib qolaman. Har qanday ish ham Allohga osondir. Xuddi o'likdan tirikni chiqargani kabi, bizga ham buyuk g'alabalarni ato etishga qodirdir. 2 yil burun mag'lub bo'laydigandik. Tinchlik shartnomasiga ham ko'nishga majbur bo'lgandik. Hozir esa asta-sekin odamlar qalbini egallab boryapmiz. G'alaba ortidan g'alabalarga erishyapmiz. Bu nima? Kofirlar ahdlarini buzib, tunda musulmonlarga xoinona hujum qilib, ularni qatl etadilar. Bu sababli o'rtadagi tinchlik sulhi barbod bo'ladi. Abu Sufyon kelyapti. Abu Sufyon. Nega meni bunaqa haqorat qilyapsizlar? Axir men Abu Sufyonman. Men sizlardan o'zgacha muomala kutgan edim. O'rtamizda sulh tuzilgan-ku. Men Muhammad bilan gaplashgani kelgandim. Uni o'zi qayerda? Masjiddalar. Abu Sufyon go'yo bo'lib o'tgan xoinlikni bilmay qolibmiz deb uzrxohlik qilib, o'rtadagi sulhni tiklash maqsadida Rasulullohning huzurlariga keladi. Lekin Rasululloh uning bunday bema'ni uzrini qabul qilmaydilar. Ey Muhammad, Hudaybiyya sulhiga amal qilaylik. Arobiylarning qilgan ishlarini tuzatishga men kafil bo'laman. Men makkaliklar nomidan gapiryapman. Ey Muhammad, nega mendan yuzingizni o'giryapsiz? Menga qarang. Axir menda ayb nima? Ketmang. Qandaydir sahroiylar shartnomani buzgan bo'lsalar, biz ittifoqchilarda nima ayb? Ahdga rioya qilayotganlar ham bor-ku. Menga qara. Axir men shahriddanman-ku. Huzayfa, axir qarindoshimiz. Birortangiz xulof solsangiz-chi? Ey Qurayshliklar! Ey ahli Makka, men Abu Sufyonman-ku. Nega yuz o'girib ketyapsizlar? Chunki sen ahdga ham, omonatga ham rioya qilmading.
Abu Sufyan, vaqtni o'tkazmay islomni qabul qil. Yagona Allohgagina ibodat qilishga shoshil. Men qo'limdan kelgancha kurashdim. Sen ham ular tomonga o'tib juda o'zgarib ketibsan. Ko'zlarimga ishonmayapman. To'g'ri o'zgardim, lekin kofirlikdan iymon sari yo'l topdim. Men esa vaqtni qo'ldan boy berdim, xolos. Jo'na, jo'nay qol. Sen o'lik xudolarning ketidan ketyapsan. Allohga qarshi turish befoyda. Qayerga bormagin la'nat ostida qolasan. Chunki sen ahdni buzding. Qabilalardan hanuz odamlar yig'ilishmoqda. Kechga yaqin ularning soni 10 mingdan ziyod bo'lib ketadi. Endi ular bilan urushsak bo'ladi. Qachongacha qarab turamiz? Jangga chiqmaymizmi? Yo'q, bari befoyda. Ularda minglab askarlar bor. Ularda bahodir jangchi bor. Qo'rqoq. Endi uyga borib o'tir. Qo'rqoq. Hali bu Makkaning xo'jayinidan chiqqan gapmi? O'zingga bir qara, sinibsan. Ular seni bir yutib keyin tupurib tashlashibdi-ku. Otam, inim, amakim o'lgan edilar. Erim ham o'libdi-da. Men emas, o'zing uyga borib o'tir. Ahmoq, urushga yara olmaymiz. Yara olmaymiz. Ular albatta Makkani qaytarib oladilar. Yo'q. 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 Bu kecha shu yerda tunaymiz. Men Makkani hatto tog'larning ostidan ham ko'rib turgandekman. Chiroqlarga qara, soni juda ham ko'p, sanoqsiz. Ha, juda chiroyli. Ular Makkadan ketganlarida ushbu chiroyni ham o'zlari bilan olib ketgan ekanlar. Men ularni yopayotgan nonlarni hidini sezyapman. Ha, ularga janjalning keragi yo'q. Ular qon to'kilishni istamaydilar. Xonadonlari ostonasi to'kilgan qonni istamaydilar. Balki ular bilan kelishishga urinib ko'rarman. Men gaplashgani kelgandim. Makkani qachon topshirasizlar? Meni ham taomga taklif qilmaysanmi? Tushunaman. Sizlar meni qatl qilmoqchisizlar.
Nima demoqchi eding, gapiraver. Men sizlarning shon-shavkatlaringizni ko'rdim. Atrofingizni o'rab turganlarni ham ko'rib, diningiz haqligi menga ravshan bo'ldi. Endilikda qarshilik qilmoqchi emasmiz. Balki kelishmoqchi edik. Balki kimning ro'parasida o'tirganingni bir o'ylab ko'rsak bo'larmidi? Abu Sufyon, qalbing Rasululloh keltirgan narsalarni haqligini bilmaydimi? Ey Muhammad, hanuz qalbimdagi shak meni qiynayapti. Kallangni olib tashlansa shak shubhalaring yo'qoladi qo'yadi. Unday dema. Chunki dinga majbur qilishlik yo'q. Inson goho iymonga kelishligi uchun yillar kerak bo'ladi. Goho esa bir necha lahzalar. Alloh xohlagan kishini to'g'ri yo'lga yo'llab qo'yadi. Ey qora qul, albatta sen mendan ko'ra oliyroq o'rindasan. Bular faqat Rabbimning menga qilgan fazli marhamati tufayli xolos. To'g'ri. Agar bizning olihalarimizda yaxshilik bo'lsa edi, aslo bizni bunday holda tashlab qo'ymasdi. Yordam bergan bo'lardi. Men chin qalbimdan hech bir shaksiz Allohdan o'zga hech bir ma'bud yo'q deb guvohlik beraman. Va siz ey Muhammad Allohning rasulisiz. Endi men boray. Ular hamma tomondan kelishyapti. Uylaringizga kiringlar. Uylaringizga bekiringlar. Allohning shavqatli askarlari Allohning madadi va nusrati ila Makkaga hech qanday qarshiliksiz g'olib holda tasbih sadolari ostida kirib keladilar. Butun qilmishlari eslarda turgan Makka ahlilari esa uylariga berkinib olib, haqli jazoni xavf ichida kutib turadilar. Lekin olamga rahmat qilib yuborilgan zot bo'lmish Allohning rasuli ularning o'tmishda ko'rsatgan jami zulmlarini kechirib yubordilar. Hech kimdan o'ch olmadilar. Bunday oliy insoniy fazilat biror asrda, biror bir shaxsda sobit bo'lganligi tarixda aslo bilinmaydi. Allohu akbar. Thank you.
Makka ahliga shafqat qilinglar. Ularga go'zal muomalada bo'linglar. Hech kim zulm qilinmaydi. Makkadagilar omonda. Kimki Abu Sufyonning hovlisida bo'lsa, u omonda. Baytulloh ichidagilar ham omonda. Biror kishi ham qarshi chiqa olmadi. Qarshi chiqishga yo'l bo'lsin. Mana bu haqiqiy g'alaba. Men tashqariga chiqishga qo'rqyapman. Ularga ko'rinishimiz lozim. Shunchalar adashganmidik? Ha, adashgan ekanmiz. Olihalarimizdan hech qanday naf bo'lmadi. Biz siz ularga shuncha yillar bo'yin ekanimiz. Biz siz shuncha yillar bekorga adashdik. Ana, Muhammad Ka'ba ostonasiga qadam qo'yyapti. Asrlar osha odamlar jaholat domida saqlab kelgan but va haykallarni haqiqat va ozodlik tayog'i bilan Rasululloh parchalab tashladilar. Insoniyat jaholat zanjiridan xalos bo'lishga, xurofot botqog'idan najot topishga yo'l topdi. Hozirgi kunda yer yuzi aholisining ko'pchiligi Muhammad alayhissalom asos solgan yo'llaridan yurib, o'zini jaholatdan, xurofotdan, jahannamdan qutqarishga harakat qilmoqdalar. Dinni porloq nurini og'zida puflab o'chirishga uringan va urinayotgan badbaxt kishilar esa oxirida yetgan va yetadigan o'rinlari jahannam azobi bo'ladi xolos. Behudaga urinmanglar ey nodon insonlar. Axir qanday qilib sizlar butun mavjudotni yaratgan Rabbingiz yoqqan mash'alaning nurini ojiz og'izlaringizda puflab o'chira olasiz? Bir o'ylab tafakkur qilsangiz bo'lmaydimi? O'tmishdagilarning ahvollaridan, boshlariga tushgan ayanchli kunlardan ibrat olsangiz bo'lmaydimi? Ular nimaga erisha oldiki, endilikda sizlar erisha olsangiz? Joningiz tamoqqa yetib, g'arg'ara kelib, ixtiyorsiz kunga yetguningizga qadar o'zlaringizni tuzatinglar. O'tmish jinoyatingizga tavba qiling. Ha, tavba qiling, toki vaqtingiz ketmasin. Bismillahi r-Rahmanir Rahim. Eslang ey Muhammad. Biz Ibrohimga Baytullohning o'rnini belgilab berib, sen menga biror narsani sherik qilmaysan va mening baytimni tavof qiluvchilar, qiyom turguvchilar, ruku va sajda qiluvchilar uchun pok tutgin deb amr etdik. Sadaqallohu lazim. Haq keldi va botil abadiy yo'q bo'ldi. Allohu akbar. Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله Allah'ın yordamı ve madadı ile Mekke fethi buldu. Mekke ahli adil kasastan korkuttular. Lekin Rahmet Peygamberi bulgen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ularını keçirip vardılar. Mekke ahli ise yomonliklardan, fahsh ishlardan, zulmdan qaytaradigan islom dinini qabul qildi. Allohning payg'ambari risolat hamda omonat yetkazganlarini bayon qildilar. Va yaqinda Rabbimga yo'liquvchiman deb hijratning 10-chi yilida Arafat tog'ida vidolashuv xutbasini o'qib insonlarga xitob qildilar. Ey insonlar, mening so'zimni eshitinglar. Yana bir yilga ehtimol ko'rish olmasak kerak. Ey odamlar, qonlaringiz va mollaringiz sizlarga shu kuninglar va shu joyinglar hurmati kabi Rabbilaringizga yo'liq qullaringizga qadar haromdir. Sizlar tez orada Rabbilaringizga yo'liqasizlar va qilgan amallaringizdan mas'ul bo'lasizlar. Rasolatni yetkazdimmi? Kimga omonat topshirilgan bo'lsa xiyonat qilmasin. Har qanday zulm man qilingandir. Lekin o'z mollaringizga o'zingiz egasizlar. Zulm ham qilmanglar, zulm ham qilmaysizlar. Meni so'zlarimni to'g'ri tushunib yetinglar. Yetkazdimmi? Alloh o'zing guvoh bo'l. Ey insonlar, bilinglar, har bir musulmon musulmonning birodaridir. Hech kimga hech kimning moli halol emasdir, magar o'z roziligi bilan bergandagina halol bo'ladi. Bir-birlaringizga zulm qilmanglar, yetkazdimmi? Alloh o'zing guvoh bo'l. Men sizlarga ikkita narsani qoldirib ketyapman. Nodomiki mahkam ushlasangizlar, hargiz to'g'ri yo'ldan adashib ketmaysizlar. Bu ham bo'lsa, Allohning kalomi Qur'on bilan mening sunnatimdir. O'sha kuni peshin bilan asrni birga o'qiganlardan so'ng Qur'ondan nozil bo'lgan oxirgi oyatni o'qiy boshladilar. Bismillahir Rohmanir Rohim. Bugun sizlarga diningizni komil qildim. Ne'matimni benuqson to'kis qilib berdim va sizlar uchun faqat islomni din qilib tanladim. Sadaqallohu azim. Afalik kuni keldi. Milodning 632 yilda Muhammad alayhissalom umrlari 63 ga yetgan paytlarida Rabbilarga yo'liqdilar. Madina larzaga keldi. Ko'pchilik Rasulullohning vafotlariga ishonmasi kelmay, bunday zot o'lishi mumkin emas deb yuborishdi. Abu Bakr Siddiq Masjidun Nabaviyda shunday deb bo'g'idilar. Ey odamlar, kimki Muhammadga ibodat qilgan bo'lsa, Muhammad vafot topdilar. Kimki yagona Allohga ibodat qilgan bo'lsa, Alloh hargiz o'lmaydigan abadiy tirik zotdir. Rasulullohning ashablari va ularga ergashgan tobeinlar Allohning buyuk kalimasini butun yer yuziga yetkazishga muvaffaq bo'ldilar. Avvalda sonlari ozchilikni tashkil qilgan mu'min musulmonlar oxirida katta jamoatlarga aylanishdi. Yolg'iz birgina kishidan boshlangan bu ish Allohning irodasi ila butun bir millatga aylandi. Dunyo xalqlari ichidagi mu'minlar yagona kalimaga birlashdilar. Bismillahir Rohmanir Rohim. Ey insonlar, darhaqiqat biz sizlarni bir erkak va bir ayoldan yaratdik. Hamda bir-birlaringiz bilan do'st-birodar bo'lishlaringiz uchun sizlarni xalqlar va qabila illatlar qilib qo'ydik. Albatta sizlarning Alloh nazaridagi eng hurmatliroqingiz taqvodorroqingizdir. Albatta Alloh barcha narsalarni bilguvchi va barcha narsalardan ogohdir. Sadaqallohu azim.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح.